Barchaga xayrli kun, kuninglar xayrli o'tyaptimi? Bizada hozir PP Clear degustatsiyasi bo'ladi. Buni tarkibida biza творожный сыр qo'shamiz, tvorog qo'shamiz. Shakarsiz bo'ladi, bug'doy unisiz bo'ladi. Judayam mazali, mana qaranglar. Полезный. Kletchatkaga boy. Bismillahirrohmanirrohim. Kremlar ichida to'la. Judayam mazali. Diabetiklarga, PPchlar, dietadagilar, sog'lom turmush tarzini olib boradiganlar, hammaga tavsiya qilinadi. Umuman o'zi hammaga, bolalarga ham. Tishlar karies bo'lmaydi. Oqsilga.